sahnede. Moskvaga yigitler ketib qolmoqda. Muziki tolka tolka period davay. Umr o'tmoqdadir, umr o'tmoqda. Ha, nima yig'layapsan? Nima bo'ldi? Ha? Gapirmi. Nima gapirmayman, voy? Gapirmi. Nima qildi? Gapirchi o'zi. Oy. Nima oy? Nima oy, voy gapir. Qanaqa odamsan o'zi? Sizga bermayman deyotdim. Menga bermayman deyotdi. Shunaqami? Menga qara. Sanchi, siqilma, xo'pmi? Asosiysi sen siqilma. Hamma narsaning iloji bor. Yo'lni topasmi? Men yo'lini topaman. Nima yo'lini topas? Seni menga berishmasa, Nargizga uylanaman. Nima? Qayerga? Привет, девушка. Запишите мой номер 636-36-36. Иди домой, а? А, ну было? А, уйга бар, телефон кыламан деди. Музыка, это же, танцуй со мной.